özünün vazifasını bacarmayardı. Korrupsiya köp salıqdı. Juda köp. Mana men oddiy tekshiruvlar qildim. Bitta salıqni kattasini yubordim Payariq rayoniga. 3 soatda ichida 95 million. Bitta Mirzo Ulug'bek rayonida 17 milliard. Bitta Samarqandda 40 milliard. Hammasi o'zi salıqni kattalar yurib topayapti. Au oldingi oy bu pullar kimga ketdi? Korrupsiyaga ketdi. Janob Parpiyev. O'zbekistonda yirik investitsiya loyihalarini amalga oshirish niyatida bo'lgan investorlar uchun mamlakatimizni jozibali qilish maqsadida soliq tizimini takomillashtirish bo'yicha hali ko'p ish qilishimiz kerak. Barcha biznes toifalari uchun soliq yukini kamaytirish va qulaylashtirish va shu asosda ishlab chiqarishning va soliqqa tortiladigan bazani kengaytirish zarur.